Avukada ichki ishlar, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirliklari, oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi rahbariyati va mutasaddilar ishtirokida matbuot anjumani tashkillashtirildi. Unda oilaviy kelishmovchiliklar va zo'ravonliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar haqida so'z bordi. Shuningdek, himoya orderi berish natijasida 16 mingdan ortiq oila yarashtirilganligi ma'lum qilindi. Muxbirimiz Dilfuza Esonova reportaji shu haqda. Oilaviy zo'ravonliklarga qarshi davlatimiz tomonidan chora-tadbirlar ko'rilayotganligiga qaramasdan u yoki bu ko'rinishda tazyiq va zo'ravonliklar sodir bo'layotir. Matbuot anjumanida esa davlat idoralari hamkorlikda ish olib borishi zarurligi to'g'risida ko'p va xo'p gapirildi. Raisi lavozimida mas hozir 24 avgust kuni kechki payt bo'lgan bo'lsa, 25 avgust kuni tongga borib o'sha jinoyat sodir qilinayotgan bo'lsa, shu vaqtda mahallada muhokama ham qilamiz deyishgan, lekin qotillik sodir etgan shaxs o'sha topilmagan o'sha paytda natijada o'sha muhokama ham oxiriga yetkazilmay qolgan. Haqiqatan ham idoralar aro hamkorlik juda muhim. Masalan, Qo'yichirchiq tumanida eri tomonidan rashk sabab bog'cha bolalari ko'z o'ngida kaltaklangan ayol ertasi kuni pichoqlab o'ldirilgani ommani jumbushga keltirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda mahalla raisi va uchastka noziri fojiani oldini olmagani, hamkorlikda ishlamagani uchun qoralandi. Bu jinoyatni sodir qilishiga haqiqatda mahallani, o'sha bog'cha mudiralarini yoki bo'lmasam jamoatchilikni yoki uchastka inspektorini aybi yo'q deya olmaymiz. Bu e'tiborsizlik. Yuqorida men takror aytishim mumkin, loqaytligimiz natijasida mana shu narsa kelib chiqqan. Biz bekorga aytmayapmiz notinch oilalar deb, biz o'sha ikkita odamni yoki bitta odamni o'ldirish darajasiga yetgunga qadarli bir profilaktikani kuchaytirishimiz kerak. Zudlik bilan bir-birimizga yordam berishimiz kerak, vakolatli organlarga murojaat qilishimiz kerak. Uchastka noziri masalasida hamon sukut saqlanayotganligi bois matbuot anjumanida ichki ishlar vazirligi vakillaridan izoh so'radik. Tergov tugamaganligi bois nozir ham javobgarlikka tortiladimi yo'qmi, bu fakt hozircha ochiqlanmadi. Ma'lumotlarga qaraganda tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan 32783 nafar xotin-qizlarga himoya orderlari berilgan. Olib borilgan ishlar natijasida 16 mingdan ortiq oila yarashtirildi. 14 mingdan ortiq oilalardagi notinchliklarga barham berildi. Hamda o'sha zo'ravon shaxslar cheklovlar belgilab berilgan, cheklovdan buzgan taqdirda 1057 nafar zo'ravon shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 206.1 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortildi. Oila kodeksiga kiritilishi rejalashtirilayotgan tegishli o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra O'zbekistonda aka-uka, opa-singillarning quda-andachiligi taqiqlanishi mumkin. Bu haqdagi xabarlar bugun ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Biz matbuot anjumanida mazkur masalada ham mutasaddilarning fikrlari bilan qiziqdik. Ko'pgina nogiron farzand tarbiyalayotgan oilalarga amaliy yordam bergan oilalarni o'rgangani borganimizda shu nogiron farzandni ota-onasi yo aka-ukani yo opa singilla, yo amaki tog'a, yo ammalarni singili bo'lib chiqish holatlari ham bor. Shuning uchun mana shunday holatlarni oldini olish bizning vazifamiz. Tibbiy ko'rik xulosasiga asosan bularga tavsiya etilmaganligini farzand ham, ota-onasi ham bilishi shart. Shuning uchun bu borada hozir o'rganish tashkilotlardan takliflar olinyapti. Dilfuza Esonova, Farrux Utbosarov, Aziz Yangizakov, Zamon informatsion tahlili dasturi uchun.